Ya Yetarmi Abduqodir aka ularning? Mana bu yoqda kolbasalar ham bor. Mana suv, tuxum, hamma narsa, семечка, пемечка, kola, fantalargacha bor. Mana. Pepsi. Barom tog'a, bizni do'kondan nima bo'lyapti? Nima oluyor shu? Birdamdan quruq choyga shuncha nimami? Layslar. Mana holva qanda. Mana bularda qurtlar ham bor. Mana bularda kartoshka piyozlar o'zgartirishga kirishdi. Hamma kelaversin. Kartoshka piyozlardan unaqa yo'q. Alisher akani do'konida mana sotilyapti shular. Mana stroba. Mana shu shokoladlar ham bor. Mana bu yoqda o'yinchoqlar. Yosh bolalarga mazza qilib o'ynaydigan o'yinchoqlari bor mana bog'larda. Mana bu yoqda muammo yo'q bo'ladi. Salfetka bormi, gel bormi, gubka bormi mana. Suv bolalarga suvdik bormi, shampunlar bormi? Hattoki sovun ham bor, hattoki tushadigan ham bor, hattoki uni pastasigacha bor. Mana skoch, pskoch, shunaqa narsalar. Mana. Mana zo'r tabat. Mana. Mana bog'larda suvlar. Chiroyli qilib qo'ydik. Like bosamiz faqat. Like. Mana. Mana pul tushiradiganlar ham bor. Xohlagan joylarga pul tushiradi. O'lka, bo'lkagacha bor. Mana bu yoqda nonlar, patralar bor. Bu yoqda mevalar bor. Mana mevalar. Mana bu obuna like bosib qo'ysalaring bo'ldi faqat. Sizga like, komment, podpiska bosib qo'ysalaring biz ham xursand bo'lamiz. Yana bundan ham.